Nimada men bilolmadim, ey o'zi nima tushunolmadim, ammo armonlarning azoblaridan qancha urinsam cheta qolmadim. Bu dunyo sig'magan ikki ko'zimga, to'lib qoldi ikki tomchi achchiq yosh. Peshona deganga yonilgan ekan, rohat emas, faqat chidam va bardosh. Bu dunyo sig'magan ikki ko'zimga, to'lib qoldi ikki tomchi achchiq yosh. Peshona deganga yozilgan ekan, rohat emas, faqat chidam va bardosh.